Zamonaviy texnologiya va innovatsiyalar tez o'zgaradigan hozirgi davrda birinchi bo'lish juda muhim. Trendlarni kuzatib borish emas, aksincha, ularni yaratish davr talabi. Innovatsion guruhlarni tashkil etish o'zgarishlarning oldingi safida bo'lish imkonini beradi. Innovatsion guruhlar bu shunchaki mutaxassislar jamoasi emas. Bu bitta maqsad bilan birlashtirilgan turli ko'nikma va g'oyalarga ega professionallar jamoasi. Ular mavjud muammolarni hal qilish uchun yangicha, noodatiy yechim izlaydi. O'zbekistonda kelajak bugundan boshlanadi. Qadimiy an'analar va jadal rivojlanayotgan iqtisodiyot uyg'unligida mamlakatimiz hamda jahon kelajagini o'zgartira oladigan innovatsiyalar yaratiladi. Innovatsion guruhlar qishloq xo'jaligida iqlim o'zgarishiga moslashish va uning salbiy oqibatlarini yumshatishga qaratilgan ilmiy amaliy yechimlarga ega innovatsion loyihalarni ishlab chiqadi va amaliyotga tatbiq etadi. Ushbu guruhlar tarkibiga fermerlar, tadqiqotchilar, agrobiznes vakillari, tadbirkorlar, maslahatchilar va boshqa mas'ul tashkilotlar vakillari kiradi. Ular turli muammo va kamchiliklarni jamoaviy o'rganish natijasida qishloq xo'jaligida innovatsion yechim va yondashuvlardan iborat loyihalar ishlab chiqadi va amalga oshiradi. Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtiriladigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi bilan hamkorlikdagi qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sektorining yashil iqtisodiyotga inklyuziv o'tishini qo'llab-quvvatlash va iqlimga yo'naltirilgan qishloq xo'jaligi bilimlari va innovatsion tizimini rivojlantirish EU Agreen loyihasi doirasida Toshkent, Farg'ona va Qashqadaryo viloyatlarida agro-innovatsiyalarni sinovdan o'tkazuvchi va joriy etuvchi 18 ta innovatsion guruhlar tashkil etildi. Shu tariqa O'zbekiston Yevropa innovatsion hamkorlik konsepsiyasini Yevropa Ittifoqi tashqarisida amaliyotga joriy etayotgan birinchi mamlakat sifatida namoyon bo'lmoqda. Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan EU Agreen loyihasi doirasida 2023 yilda 6-iyunda o'sha 450 million so'm mablag' bilan moliyalashtirilgan va Sidrat ekinlar innovatsion guruhi jamoasini tuzib biz Toshkent viloyati sharoitida tuproq unumdorligi va o'zi hosildorligini oshiruvchi yozgi sidrat ekinlarini yetishtirishning yangi innovatsion agrotexnologiyasini joriy etish mavzusida o'sha Yevropa Ittifoqi tomonidan moliyalashtirilgan EU Agreen loyihasi doirasida biz tadqiqotlar olib bordik. 2023 6-iyunda 450 million so'm mablag' bilan bu loyihamiz moliyalashtirildi va biz tadqiqotlarni boshladik. 2024-yillar davomida biz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida tadqiqotlar olib bordik. Bu mavzuni tanlashimizga va mana shu sidrat ekinlar innovatsion guruhini tashkil qilishimizga nima sabab bo'ldiki, nima dolzarbiki, bu nimadan iborat? Bunga asosiy sabab mana oxirgi yillarda butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda iqlim o'zgarishi ketyapti. Mana hozirgi paytda ekspertlar tomonidan iqlim o'zgarishi 1,5 gradusga deb baholangan. Va bu iqlim o'zgarishida o'sha qishloq xo'jaligini iqlim o'zgarishiga moslashtirish va iqlim o'zgarishining salbiy ta'sirini yumshatishga qaratilgan loyihalardan biri hisoblanadi. Biz Toshkent viloyatini tanlaganimizdan maqsad Toshkent viloyati suv eroziyasi, irrigatsiya eroziyasiga uchragan, ya'ni o'sha u yerda suv ta'sirida qiyalik juda katta va u yerda tuproq unumdorligi yuvilib ketadi va biz bilamizki, tuproq unumdorligini hosil tiklash uchun 100 yillab vaqt ketadi. Demak, 100 yilda hosil qilgan biz unumdor tuproqni 1 yilda yo'q qilinyapti. Demak, o'sha nimani oldini olish maqsadida biz ushbu tadqiqotlarni o'sha Bo'ka tumanida tanlab o'sha yerda boshlaganmiz va bunda o'sha yerda fermer Shukurullo Yasmina agrofermer xo'jaligini tanlangan. Bu fermer xo'jaligi ham mana shu bizni tadqiqotlarimizga hamohang holda, ya'ni o'sha tadqiqotlarga qiziqib, ular ham o'sha tashabbusga labbay deb javob berib biz bilan hamkorlik qilishga rozi bo'lgan va tadqiqotlarni biz olib bordik. Biz 2022-yilda iyun oyida kuzgi bug'doydan bo'shagan maydonda biz ikki xil fon qildik. Ya'ni kuzgi bug'doyda bo'shagan maydonni to'g'ridan-to'g'ri diskalash
resurs tejamkor agrotexnologiya vazifasida va an'anaviy u yerda fermerlar ancha yildan beri qilib kelayotgan texnologiya, ya'ni shudgorlab ekish texnologiyasini qilib sidrat ekinlar, ya'ni 3 ta sidrat ekin ekildi. Bu yerda loviya, shinjo'xori va perko degan 3 ta ekinni 3 komponentli qilib aralashtirib ekildi va keyin ikki xil yana sug'orish texnologiyasini biz taqqosladik. An'anaviy fermer qo'llab keladigan egatlab sug'orish texnologiyasi va yomg'irlab sug'orish, bu loyiha tomonidan yomg'irlab sug'orish texnologiyasini taklif etildi va bu yerda katta qiyaliklarga ega bo'lgani uchun sug'orishlarda, oddiy an'anaviy egatlab sug'orishlarda juda ko'p qiyinchiliklar bor. Ya'ni o'sha sug'orishda katta ko'p me'yorda 100 tonnalab tuproq yuvilib ketib qoladi va kollektorlarga ko'milib, yiliga 2 marta tozalashga majbur bo'lishar ekan fermer. O'sha muammolarni aytganlaridan keyin biz demak o'sha yomg'irlab sug'orish texnologiyasini taklif qildik va loyiha doirasida biz fermerga o'sha 1,5 gektarga yomg'irlab sug'orish texnologiyalarini sotib olib berdik va o'sha asosda tadqiqotlar olib borildi. Demak biz keyinchalik o'sha sidrat ekinlarni yetishtirdik. Kuzga kelib turib, sentyabr oyida biz sidrat ekinlarini yana 2 ta variant qo'lladik. Bu yerda endi fermer o'sha sidrat ekinni eksa, men nima daromad ko'raman degan savol birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun biz o'sha dalani 3 gektarda qilgan bo'lsak tadqiqotlarni, demak 1,5 gektarini yashil massasini biz fermer o'rib oldida, o'zining chorvasi bor. Demak o'sha chorvaga silos sifatida foydalandi. Yarmini umuman o'sha ko'k biomassani tegmasdan maydalab, izmitchitil maydalab turib yerga sochib, keyin uni shudgor qilindi. 100% yerga haydab yuborgandan keyin, yerga kiritilgandan keyin ko'k massa bu dalaga keyinchalik keyingi yilda 2024-yilda paxta ekildi. Va paxta ekilganda mana shu maydon o'sha sidratdan keyin ekilgan paxta maydoni deb maketi shunda nima qiladigan, tushuntiradigan bo'lsak, keyin u yerda tomchilab sug'orish texnologiyasi joriy qilindi va qo'sh qator ekildi paxta. Tomchilab sug'orishda suvda eruvchan yangi o'g'itlar biz o'sha loyiha doirasida taklif etilgan suvda eruvchan arzon mahalliy Fanagro o'g'itlar qo'llanildi va o'sha tomchilab sug'orish bilan bergandan keyin biz an'anaviy nimada sidrat ekilmagan variant bilan taqqoslandi. Keyin sidrat ekilgan variantlarda biz demak boyagi ikki xil variantda o'rib olingan va 100% tuproqqa haydab tuproqqa ko'k massa kiritilgan variantlarni biz amaldor oxirida o'sha sug'orishda, hosildorlikda, o'sish rivojlanishda biz taqqosladikki, demak fermer o'zi ham barcha jarayonlarda o'zi ishtirok etib, ko'zi bilan ko'rib, nima qilib qatnashib keldi va paxtadan demak o'sha sug'orish davomida 1000 kuba, 800 kuba, 1000 kubagacha suv tejalganligini fermer o'zi bilan ko'zi bilan ko'rdi. Bu yerda suv nimani hisobiga tejaldi? Biz boya 60-70 tonna ko'k massani tuproqqa kiritishimiz natijasida tuproqda mulcha hosil bo'ldi va biomassa tuproqda namlikni uzoq ushlab turishi natijasida an'anaviy sidrat ekilmagan variantga nisbatan sug'orish davomiyliklari uzaydi. Ya'ni sidrat ekilmaganda 10 kunda sug'orilgan bo'lsa, sidrat ekilganida 15 kunda sug'orildi. Demak, sug'orishlar orasi qisqardida. Demak, oxirida sidrat ekilmagan joyda masalan 15 marta sug'organ bo'lsa, sidratdan keyin sidrat ekilgan variantlarda 10 marta sug'ordi. 5 marta sug'orish, tomchilab sug'orishda jami 1000 kubagacha suv tejaldi va buning natijasida keyingi yil o'sha paxta ekilgan maydonda sidratdan keyin bu yerda mineral o'g'itlar ham fermer o'zi berdi hamma o'g'itlarni va bu yerda an'anaviy texnologiyaga nisbatan 25-30% mineral o'g'itlar kam ishlatildi va bu ham hammasi pulga borib taqaladi. Mana hozirgi kunda o'rtacha 1 gektarga 8 million atrofida mineral o'g'itlarga pul sarflanadi. Demak, o'sha 25-30% o'g'it tejaganning hisobiga 2-3 million atrofida demak fermer o'g'itdan foyda qildi. Keyin hosildorligi birato'la hosildorligi ham oshdi 4-5 sentnerga va buning natijasida hammasi iqtisodiy samaradorlikka borib taqaldi. Endi biz fermerlarga taklif etishimiz mumkin. Mana shu sidrat ekinlarini kuzgi
yozgi farqi yo'q. Yozgi muddatda kuzgi bug'doydan keyin, kuzgi muddatda o'sha g'o'zadan keyin ham kuzgi sidrat ekinlarini ekish mumkin va buni ekib o'sha keyingi ekingacha o'sha tuproqqa haydab yuborib, keyin o'sha keyingi ekinlarni hosildorligini oshirib, daromadini oshirishi mumkin bo'ladi fermerlar. Agar bu loyiha bo'yicha qiziqadigan fermerlar yoki o'sha tadqiqotchilarmi, xohlagan soha qishloq xo'jaligi xodimlari bizga murojaat qiladigan bo'lsa, demak biz bu sidrat ekinlarini ekish texnologiyasi va ularni parvarishlash, keyin yomg'irlatib sug'orish, tomchilab sug'orish va ularni amaldor boshidan oxirigacha bo'lgan jarayonlarda biz o'zimizni maslahatlarimizni berishga, hamkorlik qilishga biz tayyormiz har doim va qo'limizdan kelgancha har qanday hamkorlik qilishga tayyormiz. Bizda 2023-yil Yevropa ittifoqini loyihasi bo'lgan sidrat ekinlari bo'yicha unda paxtachilik institutida professor o'qituvchilar bu yerda loyihada tashkillashtirgan sidrat ekini bo'yicha 3 gektar yer berganmiz. O'zim qatnashganman, ekishidan tortib yetishtirib o'rguncha. Bizda unda sidratda 3 xil urug' ekilgan, perko ekilgan, shirin jo'xori, yovvoyi lo'ya ekilgan. Uchalasi ham massa beradigan o'tlar hisoblanadi. Bizda uni yetishtirishga mineral o'g'itlardan foydalangan, suvda eriydigan mineral o'g'itlar va yomg'irlatib sug'orish qilingan, yomg'irlatib sug'orish bilan sug'orilgan. Va quyosh paneli qo'yilgan, tok yo'q joyda, ham tokdan ekonom bo'lgan, ham suv ekonom bo'lgan, ham doridan, suvda eriydigan dorilar qo'llangan. Bizda uni mahsulotni yetishtirganda yarmini, dalani yarmini urib, dalani o'ziga tashlaganmiz. Qolgan yarmini urib chorvaga berganmiz. Bizda uni farqini 2024-yil o'tgan yili ko'rdik farqini. O'shani joyida biz paxta ekdik. Paxtasida farq shunda bo'ldiki, urib joyiga tashlangan joyi chirindik ko'pligi hisobida suv boshqa joyda, boshqa dalada 10 marta tomchilatib sug'orishda suv qo'ygan bo'lsak, bunda 9 marta suv ichdi, bitta suv kamroq ichdi. Keyin dorilarda ham kamroq dori rasxod bo'ldi. Boshqa joyda, boshqa dalamizda bergan bo'lsak, azotdan 400 kilodan azot bergan bo'lsak, 200 kilo fosfordan bergan bo'lsak, bu dalamizda 200 kilo fosfor berdik, 150 kilodan azot berganmiz. Hosili 8 sentner farqi bo'ldi. 41 sentner hosil olganmiz. 8 sentner oshiqcha hosil oldik qolgan dalalarimizga qaraganda. GeoAgreen loyihasi doirasida bizda dalada seminarlar tashkillashtirilgan, qo'shni fermerlar kelgan, seminarda qatnashgan. Bizda qo'shni fermerlar ham hammasi bu loyihadan xabari bor. O'sha dalada ekilib yetishtirganda ham, o'sha o'rib olish jarayonida ham seminarlar tashkillashtirib, natijasi ko'rsatilgan va 2023-yil paxta ekilganda ham o'sha trening seminarlar tashkillashtirib, o'shani farqini ko'rsatib bergan ham qo'shni fermerlarga. Bizda endi o'sha sidrat juda bizga ma'qul keldi. Xudo xolasa har yili shundan birdaniga eka olmaymiz. Bug'doyni tagidan 20 gektar yerim bo'lsa hammasiga eka olmayman, lekin har yili 5 gektardan o'sha sidrat ekinlarini ekib, o'sha yerimni humuslarga boyitmoqchiman va bu meni qo'shni fermerlarimga ham yoqdi. O'sha o'tgan yilning o'zida bir ikkita qo'shni fermerlar ham shu usulni qo'lladi. Hozirda innovatsion guruhlar bajarilgan ishlarni sarhisob qilar ekan, amalga oshirilgan yutuqlar to'g'risida keng jamoatchilikka yetkazishga faol. Innovatsion guruhlar tomonidan qishloq xo'jaligida zamonaviy texnologiyalar va usullarni qo'llash orqali erishilgan yutuqlar tizimida ilm-fan va tadqiqotlarni integratsiya qilish orqali ishlab chiqarish samaradorligi va barqarorligini oshirishga xizmat qiladi. Shubhasiz, innovatsiyalar iqlim o'zgarishi, global aholi sonining o'sishi,
cheklangan tabiiy resurslar, oziq-ovqat va ekologik xavfsizlikni ta'minlash zarurati kabi global muammolarga yechim topishga xizmat qiladi.